Sharqi Turkistonda keng doiralik madaniyat qatlavami ilib berayotgan Xitoy, amlikda Uyg'urlarning milliy kimligini yo'qotish bilan qolmay, Uyg'ur tiliga oid hamma narsani o'chirib tashlamoqda. Zimiston to'g'rining xabar qilishicha, Urumchidagi Xinjiang universitetining atrofidagi qatnash belgilari tushirilgan taxtalardagi Uyg'urcha yoziqlar o'chirilgan. Shuning bilan birga muxbirga uchur yetkazgan mazkur maktabning 2-yillik o'quvchisi Mahmud, "Sahardan kechgacha har vaqt nazorat qilinamiz. Qichish imkoniyatimiz yo'q. E'tiqodimizning davolash kerak bo'lgan bir virus ekanligini aytdi" degan. Nuremberg shahrida yuzlagan kishining qatnashishi bilan yurish faoliyati va yig'ini o'tkazilib, Xitoy zulmiga norozilik bildirildi. Alibuz va boshqa turk ommaviy tashkilotlarning tirishchanligi natijasida 29 dekabr shanba kuni o'tkazilgan yig'inda barliq turk millatlari o'z bayroqlari bilan qatnashib, Uyg'ur qarindoshlari bilan birlikda ekanligini namoyon qildi. Shuning bilan birga Turk ojaklari Chankiri sho'bisi va ma'murlar uyushmasi Chankiri boshqarmasi a'zolari Xitoyning Uyg'urlar ustida ilib berayotgan kishilik huquq tajovuzchiliklariga norozilik bildirish uchun yurish faoliyati o'tkazdi. Suriyadagi yangi taraqqiyotlarni muzokara qilish uchun hay'at boshlab Rossiyaga borgan Turkiya tashqi ishlar ministri Mevlut Çavuşoğlu, Suriya va rayondagi masalalarda Rossiya va Eron bilan yaqin hamkorligimizni davomlashtiramiz. Butkul terrorlik tashkilotlarining Suriya zaminidan tozalanishi masalasida o'rtaq irodamiz bor dedi. Fransiyada seriq chiltliklarning faoliyatlari 7-haftada davomlashmoqda. Faoliyatlarda zo'ravonlik voqealarining oldingi haftalarga qaraganda ozishi diqqat tortmoqda. Yiqilg'ularning bahosining o'stirilishiga qarshi boshlagan namoyishlar, bojning umumyuzlik yuqori bo'lishi va fuqarolarning turmushda qiyinlanishi qatorliq sabablar bilan 7 haftadan buyon davomlashmoqda. Saudiya Arabistonning Yamanda urush qilish uchun Darfurdan pul orqali yiqqan bolalarni ishlatganligi aytilmoqda. New York vaqt gazetining xabar qilishicha, Riyod hukumatining Sudanning qonliq Darfur to'qinishidan saq qutilgan bolalarga Yamanda urush qilish uchun $10,000 berganligi o'tirg'i chiqqan.